Aka, chekkasidagi nechi pul? Chekkada katagimiz 1 400 000 so'm. Kaptar kata. 1 400 000 kaptar kata. Mana ham kaptar katam. Nechi pul bu? Bular 1 800 000 so'm. 1 800 000 so'm. Buni tagi bo'lmaydimi? Kattasi tagi yo'q. Заказ qilsangiz, tagini yasab beramiz. Заказ qilinsa, tagini yasab berilar. Kichkinalarning tagi lis. Mana tovuq katami endi bu? Nechi pul bu? 1,5 million. 1,5 million so'm. Размер i 1,15ga 2,30, balalik 1,30. 1,15ga 2,30, balandligi 1,30. Mana ular nechi pul? Bulimimiz 1 200 000 so'm, 2,30, ikki xonali. 1 200 000 so'm, 2,30, ikki xonali tovuq kataka. To'q kata. Atsa, tagini ham qilib berasizlar tagini. Tagi setkali desa setkali, setkasiz desa setkasiz yasab beraylik. Mana tovuq katali nechi pul, aka? 800 000 so'm, biri 65, yini 85. Sakkizta, 10tagacha tovuq bo'lsa bo'ladi. 1,65ga 85 ekan. Bo'yi 1 metr. Bo'yi 1 metr. 800 000 so'm. Turli tumanlardan bor jigarlar. Mana tovuq katami ham, aka, bu? Tovuq kata. Nechi pul? Bular 1 million, 1,5 metrga 85. 1,5 metrga 85, 1 million tovuq kata. Buni kaptar kata qilsa ham bo'lar ekan a? Bo'ladi, bo'ladi. Ha, bu bo'lachi ekan shu nimalar. Ishi bo'lachi. Mana ikki qavatli qanaqa, aka, endi bu? Bular ham o'sha kichikroq yaponlarga moslab yasalgan. Yapon tovuqqa moslangan. 70ga 1,25, balandligi 1,40. Balandligi 1,40. Nechi pul bu? 1 200 000 so'm. 1 200 000. Manda qani atdimi yo buni atmadimi? Aytdim. Telefon nomeri nechi, aka? 90 kodi bilan 218 32 50. 90 kodi bilan 218 32 50. Xohlagan yana dakka qilib заказ qilsani yasab beriladi. Mana shu telefon nomerlar, крутой telefon nomerlar. Telefon qilaverasizlar, jigarlar. Voy dod degan telefon nomer. Sog' bo'lasizlar, kutib qolamiz.